Yechinaman bilan emchagim orasini emas, bittasini chiqarib o'tiradi. Jinos, ishoninglar, sikivordinglar. Ya mendagilar kayf qilinglar. 5 ga 1 o'ynab o'tiringlar. Zek nima qilib beradi? Hozir Sardorga bitta ishinglar tushsin. Nima Sardor nima qilib? Gap yo'q, bu omad, ko'ra olmaslik emas. Endi Amina qisib tur. Ber chachonim men. Chachi bormi, yo'qmi, kim tarayapti, nima? Burada hammalar chap tashag'izlar, ishoninglar. Zehni ham hammalar chap tashag'izlar. Javob yuzga. Keltirib beraman. Sikil. Nahvo. Deysizlar bo'ling. Aha, qaranglar, lakami. Vijdon ham yo'q, ishton ham yo'q desizlar, ishoninglar. Hozir yechib yuboraman, ishoninglar. Yomon asob bo'lyapman. Shunaqa yechinaman bilan emchagim orasini emas, bittasini chiqarib o'tiraman. Nahvo. Ay, блядь. Nima qilib o'tirasizlar, a? 5 ga nima menga suratimga qarab norozimi aytib qo'y, 5 ga 1 ursin. Oz qoldi, joning oz qoldi deb o'tirsanglar. Kechalarki gapirib o'tirsin deb. Bala. Nima qilsak bo'ladi, Zaybo? Nima qilsak yoqamiz aytinglar. Ya hujjat qilasizlar-da. Layt qizg'anasizlar, sikivordinglar, bezillab ketdim ishoninglar. Ya man tilamchilikdan bezillab ketdim ishoninglar. Yomon sikildim. Har tomondan sikildim. Ishoninglar. 3 kundan beri mana shu profildaman. Bir ki omadim ko't bo'lay, agar ko'timga eshaklar ana ko'ringlar. Bir ki omadim. 3 kundan beri bugun yaxshi sahiy boylar kelib, mas sabab bo'lib 2,5 ming pul yig'ib oldik. Bu qo'limga keldik. Sikilib ketdik. Ishoninglar, sikivordinglar. Senlarga men anaqaman, dojimmanmi deysizlar-u. Dojim bo'lmasa, yoqmasa ketaveringlar. Siqmanglar, sikmanglar, qo'tarasiga sikyapsizlar. Bala. Qiynalib ketdim mana shu. Erkakcha aytay, yomon qiynaldim. Ayollarni pusiy bo'lib ketgan ishim. Ishon, ikkov oyog'im bo'mbira qazi. Ishon, mana shu mo'ltirab o'tirib, ko'tlarimni gapirma. Ilma teshik bo'lib ketgan ko'tlarim. Bilmay achishib, yanaqalar chiqib, ko'zi yaraman, ko'ti kattam, quyni o'zmay. Like bosinglar do'stlar, like qilib qo'yinglar. Mendagilar like berib yuboringlar. Ya mendagilar kayf qilinglar. 5 ga 1 o'ynab o'tiringlar. Ishoninglar, o'ynab o'tiringlar. O O'zxon so'kinmay tur, kelmay qo'yyapti deb. Dilfuza opa rahmat. Bila nimaga ikkov yetim, nima aybimiz borki, ikkovimizga urmasdan sikib ketasizlar. Jon akalar, nima qildik biz sizlarga? Qachongacha sikasizlar, jon opalar, akalar? Oxiri tugadimi? Buni Gambo nima deb yozyapti? Lotincha xuy yo'zni. Kim nima deyapti? Voy Bekzod aka rahmat. Osmon aka, настроение yaxshi. Endi boshlandi. Endi so'kish boshlandi. Naqorat. Endi daftar ochildi Osim aka. Nima Sardor nima qilib berarki ne bularga? Zek nima qilib beradi? Biz duo qilamiz. Gambolar nima qiladi? Hech ham tushunmay, tagiga yetmay o'qittiraylik, biz ham bo'rini amini ushlab o'tirsa ne urasizlar. Alisher aka SNM YouTube'dan bo'lsanglar xursandman. Bo'rini ami borda unda deyishadi. Biz qani olaylik, echkini ami ham yo'q bizda, echkini. Biz o'zimiz amimizni topolmaymiz. O'zim amim qandaligini ham bilmayman. Mana shu bo'rini ami qani? Burnam man ishtonimda. U mana shuni ami yo'q. Nima qilaylik? Kim tushuntirib beradi? Haqiqat bormi? Mana Bekzod aka aytyaptilar, bir kecha menga mehmon bo'lsin, гостиница ga boraylik, hammamiz zo'r bo'ladi. Ya qo'rqib o'lib ketadi aka, yechinsam, i. Мужской makayu qani haligi, i? Мужской tursigu. Bunga turgan narsasi ham tevam yesa so'lib o'ladi, pasim yesam o'zi o'ladi. Lekin bizda ayb yo'q. Mana aytdi, men keluvdim. Voy, men ham noiloj. Sonsoy aka, kecha oqqush bo'lib qolib ketdingizdan, tavba qildim. Bekzod aka aytyaptilar, hech narsa qilmaydi deyaptilar, joni. Itni yonida go'sht turadimi? To'taq. Yiring nima mana shu? Tovuq. Har kuni eslaysan ekan. Yiring. Tovuq ya. Har kuni eslaydigan yilini bu to'taq. Tovuqni yegan. Biz bitta xonada bo'lamiz ekan, Bekzod aka qarab turarmish. Munisa mana qarab turibdi. Oz qoldi, joni oz qoldi deb. Buynami yazga hayotga. Yo u hozir Sardorga bitta ishinglar tushsin a. Haligi Sardor to'taqa bitta ishinglar gap yo'q, bu omad, ko'ra olmaslik emas. Yo'q, hayron qoldim. Endi Amina qisib tur. Endi bu Zekka ishinglar tushdi, Zek bir narsa qilib beradimi? Ona Bekxon ko'tga ishinglar tushdi, Bekxon bir narsa qilib beradimi? Nimaga ona amlar bor, ha, ona haligi am bor, ona kim, ona Diana am yuradi. Asha amga ona bir ikkita amlar borda, ommani ichida. Ashular ishinglarni putur beradimi? Ha, kim nima qilib beradi? Buni qadanam urdim, sikildim omada o'tirasizlar. Bizniki bizga ursanglar, Alloh o'rnini to'lg'izib qo'yadi. Sen гостиница ga bormayman deyapsan. Bekzod aka tayyor klient. Diyanani jo'natib gandonni. Yo'q, sen именно sen bilan borgilar kelaveradi klient. WhatsApp'ini bersin, hozir tashlayman. Bekzod aka WhatsApp nomerini tashlang. Mana qara. U ham qada. Qachon jentr olgan kuni Alisher aka aytdim-u, jentr olsam keyin qaytaman deb. O'nta badrini archib bering. Yo'q, badrini yeymiz deb nima qilamiz? Пиздец. Yo'q, nimaga tushuntiradigan odam bormi? Ana shu gandonlarga uradi, xalq uradi. Hamma qo'y, mol, hammasi bironta problemani yechib beradimi yo kayf beradimi? Yo bilan bir narsa olib borib beradimi? Yo am, yo dori, yo ara, yo bo'lmasa kayf olib borib beradimi mana shular? Bizga ham aytinglar ana shuni sirini. Biz ham qilaylik. Bu gandonlar, ko'tlar nima qilib beradi sizlarga? Ana shu narsani qilib beraman men. Ishoninglar. WhatsApp siyla qilar ekan. Sardor ham ko'tmi? Yo'q, Sardor aytmayapti, qizlarni aytyapti. Joniya WhatsApp siyla qilsin, uramiz deyishyapti. O'lib qolishadi WhatsApp siyla qilsin, Badriyanchi. WhatsApp siyla qilolmayman pashizingga. Telefon ham kuyib ketadi. Eski 02 para agar mabodo siz bilan qilyapsam, pajanni keladi-da yoningizga. Skoriy keladi. O'ziga keling, Ivaninning nashatinni hiydatadi. Men turmush, meni nashatinni hidiga ham turmush. Mendan nashatinni hid keladi. Yana necha tur yana ketasiz. 3 kun otasi hech kimni tanimasdan aka. 3 kun otasi hech kimni tanimasdan aka. Tasavvur qilyapman. Uncha jonda manaqa. Bu ham bilmayman, organ ichini bunday istab top. Bunaqa istaydi. Bella. 4 yildan beri chachi olinmaydi. Chachi bormi, yo'qmi, kim tarayapti, bilmayman. Ko'zinglar qilyapti. Chingiz chachidaqa bo'lib ketgan. Turibdi. Chigalam bo'lmaydi-da, siyganim sari tekizlanib ketdi. Tursiga qo'yli parashyut no'xat tursi. Hali sunnat bo'lganda kiyasizlar. Bo'ldi, ko'nglim aynib ketdi, yiban. No'xat tursi. No'xat tursi. Siyganinglarda. Yo'q, cho'chog'inglar kestirganinglarda turadi. Yo'q, rostda mana nimaga o'tiribmiz? Bir ham olmaymiz, nimaga o'tiribmiz mana shu? O'tiraver keladi deydi hozir bu. Mana shu gapi. O'tiraver keladi. Men hech qachon noumid bo'lmaganman. Men efirga mana shuncha подарка olaman deb kirmayman. Bo'lsa olasan, bo'lmasa olmaysan. Bu Xudodan. Kimdir sabab chiqib qo'yadi. Xudodan, o'tiraveramizmi? Menga aytib tushuntirib ber. Taoming yesanu senga ahlim yetmaydi. Bittalar umniylar gostiga chiqinglar. Yaxshi o'yin boring.